Hiç kim bunu düşünmüyordu. Niye şunları kovatken? Ben aydım o, işte kaya frazı. Öz yurtundan peygamberler çıkmadı degen ibara bar. Huddu şu. Tamam. Bundan 3 yil oldin, O'zbekistonlik taniqli rejissyor Shuhrat Abbosovning 85 yillik yubileyi Moskvada nishonlangan edi. Rejissyor 2018 yilda Toshkentda olamdan o'tdi. Aprel oyida uning vafoti sanasiga 1 yil to'ladi. Buyuk rejissyorni xotirlash kechasi ham Moskvada o'tkazildi. O'zbek kinosi arbobi butun umr O'zbekistonda yashab ijod qilganiga qaramay, nima uchun uning yubileylari hamisha Moskvada o'tkazib kelindi va xotira kechasi ham shu yerda o'tkazilyapti. BBC O'zbek xizmati bu savolni marosim tashkilotchilariga berdi. Nima uchun degan savolni men bu savolni o'zbek kino ijodkorlariga o'zbek davlat unitar kino korxonasi bosh rahbari Furqat Fayziyevga undan tashqari o'zbek film rahbariyatlariga nima uchun O'zbekistonda bunaqa xotira kechalari bo'lmayapti, bo'lmaydi degan nafaqat bizda Shuhrat Abbosovdan tashqari biz bilamiz juda mashhur rejissyorlarimiz bor, aktyorlarimiz bor. Ana yaqindagina taniqli butun jahonga sevimli rejissyorimiz Latif Fayziyevning ham 90 yilligi bo'lib o'tdi. Lekin umuman hech qanaqa tadbir yoki bo'lmasa bir qanday chiqishlar bo'lgani yo'q. O'z paytida boshligida davlat uchun kuyib jon berib ishlashdi. Hozirgi kundan kelib davlat ularga umuman hech qanaqa bir oddiy e'tibor emas. Daje kerak bo'lsa bir mana bu xotira kechasiga hozir bo'layotgan xotira kechasiga umuman hech qanaqa mablag' kerak emas. Xohish kerak, niyat kerak. Shunaqa. Xotira marosimini Rossiya kinematografiya ittifoqi aktyorlar gildiyasi va marhum rejissyorning shogirdlari tashkillashtirgan. Poytaxtdagi markaziy kino uyida ustoz san'atkorning yaqin insonlari, rasmiylar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Dil va or deb nomlangan tadbirning rasmiy qismida Shuhrat Abbosovning yaqinlari marhum rejissyorni yodga olib, u bilan bog'liq xotiralari bilan bo'lishdilar. Мы с ним жили в одном махалле. Biz u bilan bir mahallada yashaganmiz. Toshkentda Sumning orqasida yashardik. Ali Hamroyev u Abbos bilan birga yashardi. Mening uyim esa ayni qarama-qarshisida edi. Hamzani o'ynagan aktyor bor-u, Ulmas Alixo'jayev. U ham qo'shni uyda yashardi. Mahallamiz shunaqa edi. Kinochilar mahallasi. Shu bois biz oilalarimiz bilan do'st edik. Shuning uchun men Shuhrat Solihovichning bolalarini ham bilaman. Bolalikda birga lanka o'ynab, koptok tepib katta bo'lganmiz. Biz do'st edik, oilaviy do'stlar. Marosim mehmonlari rejissyor bilan birgalikda O'zbekiston haqidagi xotiralari haqida ham so'z yuritishdi. Meni yaqinda O'zbekistonga taklif qilishdi. Gagarin shahriga 12 aprelga rejalashtirilyapti. Yuriy Gagarinning kosmosga chiqqan kuniga bag'ishlab o'tkazilgan tadbirda qatnashish uchun borib qolishim mumkin O'zbekistonga. Bilmadim, juda zo'r tadbir bo'ladi deyshyapti. Ko'ramiz. O'zbekiston menda go'zal tog'lari va tog'lardagi yulduzli osmoni bilan yoqimli xotiralar qoldirgan. Последний раз был в 91 году. Даже в 90. Oxirgi marta 91 yilda borganman. Yo'q, 90-yil yilda. Boshqa borganim yo'q. Birinchidan u yerda mening ildizlarim yo'q, aloqalarim ham yo'q. Faqat kino va san'atga daxldor insonlar meni u yerga taklif qilishadi. Menga O'zbekistonga yaxshisi bormaslik kerak deyishgan. O'sha yillardagi gap bu. Hozir xudoga shukr, yaxshi emish, rahbar mening adashim ekan. Alloh unga kuch-quvvat bersin. Umid qilamanki, endi borish nasib qilsa kerak. Shuhrat Abbosov o'zining Moskvada o'tkazilgan 85 yillik yubileyi chog'ida 25 yil senzura mening qonimni ichdi degan edi sahnada turib.
Ayni paytda Ali Hamroyev, Rustam O'razayev, Yusuf Roziqov, Shavkat Abdusalomov, Elyor Eshmuhammedov, Rashid Malikov, Farhod Mahmudov singari ko'plab asli o'zbekistonlik rejissyorlar, rassom va aktyorlar, san'at arboblari Moskvada yashab ijod qilishmoqda. O'zbekistonda xushlanmagan buyuk rejissyor nima uchun uning ijodiga imkon beradigan joyga ketib ishlamadi? Он был патриот своей страны, своего народа. O'ta vatanparvar edi. O'z vatani va xalqini juda yaxshi ko'rar ediki, uning Moskvaga kelib yashashini tasavvur ham qila olmasdim. Ustoz o'ta iste'dodli, ziyoli va madaniyatli inson edi. Unga ruxsat berishmayotgani haqida ko'p gapirardi. Hayron ham qolardim. Axir u eng yuqori darajadagi filmlarni yaratgan bo'lardi. U har gal hasrat qilganida mening ham dilim og'rirdi. Мне было тоже больно. Marhum rejissyorning kenja o'g'li Eljon Abbosov Toshkentdan yetib keldi. Не знаю, он был независим. Всегда был независим. Поэтому власти всегда не нравились эти независимые люди. Otam hamisha mustaqil bo'lgan. Hukumatga uning shu fe'li yoqmagan. Otam hayotlik payti Karimov o'lganda bu odam umrimning 25 yilini hayotimdan o'chirdi deb aytgan edi. U 25 yil davomida birgina filmni suratga oldi. Uni ishlashga qo'yishmadi. Inson umrining eng serhosil yillari o'chirildi. Shunday hukumatga qanday munosabat bildirish mumkin? Просто самые плодотворные годы у человека были вычеркнуты из жизни. Как можно относиться к той власти? Shuhrat Abbosovning yaqin do'stlaridan biri, rejissyor Ali Hamroyev ustoz-shogird an'anasini davom ettirish lozimligini ta'kidladi. Надо учиться у Шухрата Аббасова. Шухрат Аббасовдан o'rganish kerak. Uning qanday ajoyib filmlari bor? O'rganing, tahlil qiling. U vatanparvar edi. O'zbek rejissyori edi. U hayotda ko'p narsalarni boshdan kechirdi. 91 yildan keyin uni ham ta'qib qilishdi, ishlashga qo'yishmadi. Tushunyapsizmi? Ammo u noligani yo'q. U o'z yerini, xalqini yaxshi ko'rar edi. Va xotiralarimizda shunday bo'lib qoldi. Xotira kechasining nihoyasida o'zbekona dasturxon yozilib, marosim mehmonlariga osh tarqatildi. Shu bilan birga katta ekranda Shuhrat Abbos filmlaridan parchalar va uning ishtirokidagi hayotlik chog'ida tasvirga olingan lavhalar namoyish etildi. Marosim tashkilotchilari Shuhrat Abbosovning 90 yillik yubileyini ham Moskvada o'tkazishni maslahatlashdi. Uning ona vatanidachi Госкиноге келіп, ілтимас қылудым. Бітті теманы бердім, айттым, давайте, хазыр бітті, асар бітті худжатли фильм яратейлік. Аббасов тоғысыды, 60-70 иллерді ижадкарлар, шилаген, ижадкарлар тоғысыды, бітті кино яратыш керей. Мәнге, йоғдым, айтшты, кереймәз. Abbas to'g'risida bir necha yil oldin kino olingan, endi qo'y, temani sal qo'yib qo'yamiz. Hozir temaymiz deb. Mana shunaqa qilib aytishdi.